안녕하세요. 우리 우리 에드라이프 유튜브 구독자 여러분. 오늘도 채널 오늘은 자수르 gudocha yorabu jasuri yes assalomu alaykum aziz edullayev uz youtube kanali obunachilari 비즈닝 yana navbatdagi video darsimizga xush kelibsizlar biz sizlarga o'z video darslarimizni taqdim etishda davom etamiz agar tayyor bo'lsalaring biz ketdik Xo'p, demak doskada ko'rib turgan bo'lsalaring bugun biz sizlar bilan inn grammatikasi va i ga grammatikalaridi farqini o'rganamiz bilib oling nnn grammatikasi ham i ga grammatikasi ham faqatgina otlarga qo'shiladi faqatgina otlarga qo'shiladi iga grammatikasi haqida kamdan kam o'quvchi biladi bilsa ham lekin uncha farqga bormaydi bilib oling iga grammatikasi bilan innn grammatikasining ma'nosi bitta agar sizlar innn grammatikasi haqida tushuncha bo'lmasa bizning playlistimizga kirib darsimizni ko'rsiz bo'ladi demak innn grammatikasi bilan iga grammatikasi funksiyasi vazifasi bir xil ikkalasi ham gapdagi egaga qo'shiladi ikkalasi ham otga qo'shiladi ikkalasi ham deyarli o'sha urg'u grammatikasi hisoblanadi yana bir qator eslatib o'tyapmiz demak so'zning oxirgi harfi undosh bo'lsa in qo'shiladi unli bo'lsa nin qo'shiladi so'zning oxirgi harfi undosh bo'lsa i qo'shiladi unli bo'lsa ga qo'shiladi lekin e'tibor bering an endi mana shu doskaning kinats qismiga keldik innin qo'shimchasidan keyin har doim faqat ot keladi innin qo'shimchasidan keyin har doim odatda asosan ot keladi iga grammatikasidan keyin esa asosan fe'l yoki sifat keladi misol uchun men o'qituvchiman demoqchi bo'lsam asosan innin grammatikasi ishlatiladi endi man ketyapman demoqchi bo'lsam asosan ika grammatikasi ishlatiladi savollar bormi yo'q bo'lsa narigi do'stga o'tamiz mana endi do'stlar kelinglar inn va iga grammatikalari haqida tushunchani yanada mustahkamlash uchun misollarda ko'ramiz e'tibor bering igo sin piyonji imnida piyonji hat degani mana bu narsa xat deyapti qarang inindan keyin mana ot kelyapti e'tibor bering i go shi imnida bunday gapirsak sal maqsadga muvofiq emas chunki qaysi tur ma'noda mos kelmaydi o'shaning uchun gosin ya'ni inning grammatikasini ishlatgan ma'qul endi pastga tushyapmiz pega mashissimnikka Nek pe degani nok degani pega mashissimnikka nok mazalimi deyapti qarang igadan keyin sifat kelyapti asosan igadan keyin fe'l yoki sifat kelish kerak edi rostian ham pega mashka nok mazalimi deyapti endi qarang penan mashisimikka bunday gapirsak noto'g'ri sababi otdan keyin mana sifat kelyapti a inn grammatikasi ishlatilyapti indi o'rniga igan ishlatsak yaxshi bo'ladi demak do'stlarim bugun biz sizlar bilan innn va ega grammatikasining asosiy farqlarini o'rgandik bu haqida biz yani keyingi video darslarimiz davomida ham aytib o'tamiz demak asosan ushbu darsimizda innin va ega grammatikalarning farqi sizlarga o'rgatildi o'ylaymizki sizlarda savol yo'q savol bo'lsa izohlarda qoldirasiz agar video ma'qul kelgan ki like bo'lsa lak tugmachasini bosamiz qo'ng'iroqchal подписаться ham esdan chiqmasin ma'qulroq kelgan bo'lsa do'stlarga ulashaylik bizning mana shu ilm yolda chiqqan karvonimizga siz ham sherik bo'ling lekin nima bo'lganda ham o'rganishda to'xtab qolish qolishimda yo'q olg'a